Assalomu alaykum, qadrli kanalım kuzatuvchilari. Bugün sizga yuz uchun ajoyib niqob tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Bu niqobimiz yuzni tiniq, mayin, silliq qilib oziqlantiradi. Yuzga ajin tushishining oldini oladi. Bundan tashqari, yuzdagi sepkillarni bilinmas holga keltiradi azizlarim. Juda ham ajoyib niqob. Bu niqobni uy sharoitida siz bilan birlikda tayyorlashni boshlaymiz. Bu uchun bizga 100 gramdek momaqaymoq kerak. Momaqaymoq advanch. Men tozasidan foydalanyapman. Siz quritilganidan foydalanishingiz mumkin. Quritilgani aptekalarda sotiladi. Niqobimizni tayyorlash uchun bizga bironta idish kerak. 100 gram advanchni idishimizga solamiz. Ustidan to'ldirmasdan 1 stakan suv solamiz. Endi buni o'choqning ustiga past olovda qaynatib olamiz. Qaynatmamiz tayyor bo'lgandan so'ng muzlatkichni qolibiga mana shunday setka yordamida suzib, hammasini damlama bilan to'ldirib olamiz. Qaynatmamizni mana shunday idishimizga to'ldirib solib oldik. Ko'rayotganingizdek, endi advanchikni gullarini ustiga mana shunday qo'yib chiqamiz. Mana shunday ko'rinish hosil bo'ldi. Buni ozgina sovutishga olib qo'yamiz. Sovigandan so'ng muzlatkichga qo'yib, muzlatib olamiz. Ko'rayotganingizdek, muz bo'lakchalari tayyor bo'ldi. Bu bo'lakchalarni mana shunday olib, qo'llarimizga, yuzlarimizga qayerda muammo joylar bo'lsa, o'sha yerga mana shu shaklda suramiz. Yaxshilab har 3 kunda mana shunday yuzimizga surish yordamida foydalanamiz. Bu muz bo'lakchalaridan ancha vaqt foydalanishingiz mumkin. Muzlatkichda turaveradi, aynimaydi. Aytganimdek, tozasi bo'lmasa, aptekadan quritilganini olib ishlatishingiz mumkin. Hamma aptekalarda bo'ladi. Bu muolajadan so'ng yuzingiz juda ham tiniq, mayin, silliq bo'ladi. Ajin tushishining oldini oladi, yuzni oziqlantiradi azizlarim. Sepkillarni bilinmas holga keltiradi, yuzni taranglashtiradi. Albatta siz ham uy sharoitida mana shunday muz bo'lakchalaridan tayyorlab foydalanishingiz mumkin. Juda ham yuzingizni tiniq, mayin, silliq qilib taranglashtiradi. Tavsiya qilaman azizlarim. Bu muolajadan har 3 kunda bir marta, bir oy davomida foydalanishingiz mumkin. Bu muolajadan so'ng yuzingiz tortilganini, mayin, silliq bo'lib oqarganini ko'rasiz. Foydalanib ko'ring, hammaga tavsiya qilaman azizlarim. Video yoqgan bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Hamisha foydali video roliklarini ko'rib borasiz. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.